Men 5 ta erkak va 5 ta ayolni chaqirdim. Ular o'rmonning o'rtasida 500 ming dollar uchun kurashadilar. Jigarlar, bizga 5 kun yetadi. Quloqni yebsan. Sizlarda chegara bor. Bu taraf sizlarga, bu taraf sizlarga. Sizlar bir-birlaring tarafga o'tmasliging kerak. Tushunyapsizlarmi? Bo'ldi, surlaring, borib выживание qilinglar. Biz ketdik. Ha, ko'ramiz hali kim yutishini. Kim yutadi deb o'ylaysizlar? Erkaklarmi, ayollarmi? Ketdi. Qizlar yuta olmaydi, chunki ular o'g'il bola emas. Ular haqida fikringiz? Mana, ko'rdingmi? Xo'p, ular bizni tutib, lekin biz yutamiz, to'g'rimi, bolalar? Men qulupnay topdim. Vau, shirin ekanmi? Biz qulupnay topdik. Tog'a, men charchadim, yotadigan joy qilish kerak. Mana sher bo'ladimi? Biz uydamiz, ukajon. Qizlar ham bo'sh o'tirgani yo'q, ular ham joy topishdi. Biz botqoq oldiga keldik. Suv juda loyqa, ammo teparoqda esa tozarog'i bo'lishi kerak. Oh, ana suv. Endi bu yeriga chodir quramiz. Ular shunchalik oson deb o'ylayaptimi? Hali endi boshladim-ku. Agar men chiqib ketsam, жалоба qilaman hammangdan. Oh, nimadir eshitilyapti. Har xil ovozlar. Bu nima, ayiqmi? Xo'sh, bizda nima bor ekan? Mevalar, quritilgan har balo. A, go'sht. Hamma go'sht sendaki, oshna. Men ularga suv bilan o'tkir pichoq berdim. Ovqat juda ko'p, lekin tejash kerak, oshnalar. O, eshityapsizlarmi? Ha, eshityapmiz. Ha, ukajon, nima deysan? Xo'p, eshitilar, sizlarga challenge. Xullas, bizning shartimiz mana bunday bo'ladi. Har bir ishtirokchi yutqazgandan keyin uning puli keyingisiga qoladi, keyingisi keyingisiga, oxiri qolgan bir kishi esa hamma pulni yutib olgandan keyin o'shanlarga tarqatadi. Iya, nima? Biz tushunmadik. Nima bo'lyapti hozir? Men aytaman sizlarga, qaysi komandada ko'proq odam qolsa, o'sha komanda yutadi. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun эконом qilinglar ovqatlarni. Ey, hammaga omad, ko'proq odam qolsin komandada, bo'lmasa kimdir yutqazadi. Endi ovqat tejaymiz. Ana bu hozir biz progress yaratamiz va ovqatlarni tejamkorlik qilamiz. Ey, oshna, sen chiqib ketsang, men afsus qilmayman. To'g'ri, albatta sen chiqasan. Mana bu chiqadi, to'g'rimi? Ha, men chiqaman birinchi, nimaga? Jigar, hazillashdim, biz komandamiz, qani bo'l. Biz qovoq yeymiz, bolalar mayli u. Endi bolalar uy qurish kerak, chunki bu yerda tabiati juda ham yomon. Вообще juda yomon. Oy, mana buni ko'ryapsizlarmi? Bu meni ko'tara oldi. Ye. Ey, buni ko'ryapsizlarmi? Qizlar hech qachon buni qura olmaydi. Albatta, qurib ko'rsachi. Yaxshi, buni tepaga qilamiz. Va juda yaxshi turdi. Men olov yoqaman. Ye, yoqdik. Bu payt bolalar esa Olov, yonsangchi, yon. Birinchi kun ham o'tdi, men вообще uxlolmadim, chunki yotog'im ho'l ekan. Qizlar, biz uyda bitirishimiz kerak. Tepasi qolgan faqat. Albatta, bolalar buni qila olmaydi. Ey, oppovoy, qayoqqa ketyapmiz? Aytvor, biz suv qidirgani ketyapmiz, chunki suv bizdan ancha uzoqda. Ana shunday. Onasini emgan, suv muncha qiyin. Top juda ham qiyin bo'lyapti. Menda suv tugab boryapti, o'lib qolaman. Ana shunday. Lekin ular albatta suv topishdi. Topdik. Uchinchi kuni qizlar juda ham katta muammoga duch kelishdi. Ular ovqatni эконом qilish kerak. Qizlar, gapni eshitinglar. Ovqat hammaga ham yetmaydi. Shuning uchun kimdir chiqishi kerak. Kimdir emas, ikki kishi komandadan chiqishi kerak. Buni bilasizlarmi kimligini? Lekin ular kim chiqishini aniq bilishadi. Men o'ylayman, ularning o'zlari chiqishi kerak, chunki ulardan bironta foyda bo'lmayapti. Bu vaqt esa bolalar bu narsani xayollariga ham keltirishmay yotishibdi. Ey, biz ovqatni tejashimiz kerak. U qolmaydi-ku. Men o'g'il bola emasman, men erkakman. Shuning uchun ko'p ovqat yeyishim kerak. Kimdir chiqishi kerak. Biz Josh bilan shuni aytmoqchimizki, biz hamma ishni qilyapmiz. Qopqon qo'yamiz, o'tin yoramiz, boshqa mayda-chuyda ishlarni ham o'zimiz qilyapmiz. Biz shuncha ish qilgan paytimiz, anov uchalasi esa o'tiribdi. Beparvo. Ularga aytish kerak. Ovqat tugaganmidi? Ha, tugagan. Qachon tugadi? A, sen ovqat tugagan bilarmiding? Ha, bilardim. E, men bilmas edim. Ovqat tugabdi, bolalar. E, ular 5-kunni ham o'tkazmoqda. E, Josh, sen ko'p ish qilyapsan. Juda ko'p. Men sen bilan ko'p ishlar qilyapmiz. Lekin mana bu uchalasi esa o'tiribdi. Biron ish qilgisi kelmaydi. Bugun ertalabdan qiladigan ishini aytaymi? Salto otyapti. Ana bu долбоёб esa uni kameraga olib o'tiribdi. Men nimadir deyishim kerak ularga. Men bilmayman. Balki buni ortasidan yutqazishimiz ham mumkindir. Ammo qizlar strategiyani teshib yuborishdi. Biz mana bunday qilishimiz kerak. Qanday? Baribir kimdir chiqishi kerak-ku. To'g'ri. Kimdir bizning yutishimiz uchun chiqishi kerak. Yutishi uchun faqat. Kimdir chiqishi kerak. Va u men bo'laman. Ey, Bizda Hanna bilan men chiqmoqchiman. Xo'p, uni barlarga sezdirmaslik kerak. Hozir biz sizlarni oldilaringga boramiz. Ana mashinga o'tirsakchi? Bu yangi mashina, uning ovozi chiqmaydi. Hanna, rostdan ham chiqasanmi? Ha. Ha, mayli, ko'proq ovqat qoladi. Ketdik. Ey, sizlar yutishlaring kerak. Rahmat, sen juda go'zalsan. Xo'p, sen biz ham keldik. Agar komandang yutsa, sen 100 ming dollar yutib olasan. Ha, juda ham yaxshi bo'lardi. Xo'p, lekin Hannani omadi keldi. Chunki 2 kun davomida tinmasdan yomg'ir yog'di va ular o'sha zaxira ovqatini yeyishga majbur bo'lishdi. Hozir sen mening videomni ko'rayotgan bo'lsang, yangi challenge'ga tayyorligimni bilib tur va men ketyapman. Sen moshina rangiga e'tibor ber. Men har 10 kunda qizlar va bolalarning ichidan lider tanlab olib, ularni uchrashtiraman. Hop, qizlarni oldiga ketdik. Hop, qizlar, bugun 10-kun. Bu nima degani? Senda yomon xabar bor. Ha? Nima? Sizlarni ichlaringdan bitta lider kerak menga. U sovg'a oladi sizlar uchun. A? Ha, men ketdim. Tanlab qo'yinglar lider. Bu mana bu opa bo'ladi. Biz bolalar oldiga ketdik. Yo bolalar. Assalomu alaykum. Ваще zo'r, ha? Xullas, ichlaringdan bitta lider kerak. U Moskvaga borib meni kutib o'tirish kerak. Kim bo'ladi? Negr aka. Ho, men ketdim. Bizda negr aka va mana bu opa bor. Ularni kelishini qarang. Yomon, ha? Oh, opa, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, o'zingchi? Ey, yig'ishtiringlar, ey. Xullas, opa, buning komandasi necha kishi qolgan? Bola, sen bu komandada necha kishi qolganini topishing kerak. 3 kishi. Ha, topolmading, ular 4 kishi edi. 4 kishi? Yo'q, ular 5 kishi. Ulardan birontasi topolmadi. Endi shart bajarishadi. Xullas, sizlarga kamon berib qo'ydim. Kamon bilan ana bu nuqtani ursalaring, xaltadagi yegulik pastga tushadi. Shunda sizlar u narsani qo'lga kiritishlaring mumkin. Agar sen otolmasang, keyin qizga navbat beriladi va u yutishi mumkin. Men yaxshi kamonbozman va bunga qarashim bilan negerning ishi yurishdi. Ha, biz yutqazamiz, ov. Qur'a tashiymiz. Olg'a! Ey, suvga emas faqat. O, bolalar. Bitta o'q va bitta nishon, ukajonim. Avval otib ko'rganmisiz? Yo'q. Xo'sh, ko'raylikchi bolalar, nima bo'larkan. O, sen birinchi marta otyapsan, a? Ha, birinchi marta otyapti. U, what the fuck? Latta. Xo'p, endi qizlarga navbat beramiz. Vau, kurtkasini yechyapti. Ana shunday qizlar. Sening jamoang uchun bu ozuqa juda ham zarur. Shuning uchun nishonga tekkazishing kerak. Nishonga. Voy! Nahotki? Tegdi! Uhu! Yaxshi. O'le. O'le, bola qizchalik bo'lolmadi. Xo'p, og'ziqani olishing mumkin. U, yaxshi. Yutganimiz uchun. Bolalarni ko'raylikchi, nima qilishyapti? Bir palakat bola chiqding-da sen. Bugun ovqatlarni olib keldik. Oziq-ovqatimiz yetarli, lekin baribir men chiqaman. Nimaga? Chunki bizning oziq-ovqatlarimiz ko'p bo'lgani bilan bu juda ham kam. Demak, kimgadir yetmay qoladi baribir. Nimaga bo'lsa ham men chiqishga harakat qilaman. Hozirmi? Ha. Unda ketdik. Hozir shu yerdaman-ku, olib ketaman. Xo'p, qani fissimiz bilan nishonlanglar. Men ketdim. Xayr, sen yutishing kerak. Xo'p, endi qizlardan 3 kishi, o'g'il bolalardan esa 5 kishi qolgan. Biz yutishimiz kerak. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Albatta, chunki ular yutishi aniq. Ularda ovqat ko'p. Ertasi kuni biz hozir ovqat tayyorlayapmiz, chunki bizning oziq-ovqatimiz yetarlicha. O'zimizga bemalol yetadi, to'g'rimi? Olinglar. Bu yerda qizlar maza qilsa, u yerda bolalar g'amgin edi. O'sha payt men borishim kerak edi. Nimaga? Chunki men o'zimni aytdim, men boray desam hamma buni quvvatladi. Ana bordi, chichib keldi, katta qilib. Men kursida o'tirib shuni o'ylayapmanki, agar hozir borganimda och qolib o'tirmas edik. Ertasi kuni qizlar yana ovqat deb o'tirishardi, bolalar esa ovqat topish bilan ovora edi. Ular baliq ovlayapti. Yaxshi, yaxshi qizaloq, ha. Yo'q, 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 yo'q. Ol, ol, ol. Ay. Yo'q, ushlolmadim. Ovqat juda ham kam qolgan. Oshna, bilasanmi? Ana u Semberim borku, umuman ishlamayapti. Quruq faqat yotadi. Uni chopish kerak. Sen nima deb o'ylaysan? Balkim u ham shu haqda o'ylayotgandir. Lekin shuni ayta olamanki, 13-kuni hamma portladi. Oshna, bizdan xafa bo'lma, lekin sen ketishing kerak. Ha, oshna, xafa bo'lish yo'q. Beshta ol jigar. Mayli, Qoravoy aka, bo'pti. Qoravoy aka chiqib ketdi. Va qolganlar esa yana shu ishini davom ettirmoqchi. Ey qizaloq, bugun sening kuning. Taliya bugun chiqib ketadi. Men o'zimni chiqib ketishimga qarshi emasman. Ovqat ham qolishi kerak-ku. Lekin ballar shu haqda umuman o'ylashmayapti. Ular faqat ovqat topish kerak, kerak, kerak. Men sizlarga aytsam, men qo'rqyapman. Keyingi challenge'da men bo'lib qolsamchi va buni uddalay olmasamchi? Oshna, xafa bo'lma, sen uddalaysan. Ular uy qurdi va uxlashga yotishdi. Keyingi kun ham yetib keldi. Bolalar, qalaysizlar? Xo'p, menga bitta odam kerak. Bu mana bu Jimmy bo'ladi. Sen ham Jimmymisan? Yaxshi. Xo'sh, men ketdim. Qani yurchi. Xuddi bir normal nishonlab bor yurishingda qani. Oh, lazga lazga. Oh. E, futbolkangni ber. Ha, kerak. Majigar, shortikda ham. Bu yerda biz buni kesib tashlaymiz. Xo'p, oshna. Rahmat hammaga. Xo'p, u ketdi. Endi sizlar 3 kishi qoldilaring. Shuni bilasizlarmi? Ovqatni tejash kerak, yanada tejash kerak do'stlar. Sizlar yutqashlaring mumkin. Shuning uchun o'zlaringga ehtiyot bo'linglar. Ovqat topish kerak. Men qo'ygan qopqonlarni borib ko'rishim kerak. Lekin hali beri yomg'ir yog'adiganga o'xshaydi. Agar yomg'ir yog'sa hammasi tamom. Lekin Joshda omadi kelmadi. O'sha kuni juda qattiq shamol va yomg'ir bo'ldi. Wow, tom teshildi do'stlar, qaranglar. Bolalar bu yerda teshik tom ostida, qizlar u yerda qor ostida. Ana senga, mana senga deganday, bolalarning yomg'iri 2 kundan beri to'xtamayapti. Ana endi ko'ramizmi bo'lishini. Cho'za Amerika. Hamma yoq ho'l. Ishtonimdan tortib tursigimgacha. Ovqat ham qolmayapti, suv ham qolmayapti. Nima qilamiz? Yomg'ir ham qoldi. Endi bizning qiladigan ishimiz Fiya ona menga ovqat tayyorlab berdi. Ertalabki nonushta. Mana buni qarang, juda ham mazali. Menimcha bolalarda bu narsa yo'q. Aniq bolalarda yo'q. Qo'limni ko'ryapsanmi? Ko'ryapsanmi? Yarani ko'ryapsanmi? Oyoqni ko'ryapsan? Sen oyoqni ko'ryapsan? Vashshe yaralar ko'paydi. Mening ketish vaqtim kelyapti. Menimcha bolalar juda ham qattiq azoblanyapti. To'g'ri. Bolalar, ey bolalar, gaplashish kerak, yig'ilinglar. Men chiqmoqchiman bolalar. Agar men chiqsam sizlarga ovqat ko'proq qoladi. Mayli bolalar, mendan rozi bo'linglar. Alo. Alo. Mr. Beast, men chiqqim kelyapti bugun. Meni olib ketinglar. Olib ketamiz Josh. Josh o'tirgin, ketdik. Josh, Josh o'tirdi. Qani, xayr bolalar. Bizda ko'proq ovqat qoldi va ozgina suv bor. Lekin ertaga qanaqa kunligini bilasanmi? Ertaga challenge kuni. Biz tayyor bo'lishimiz kerak. O'sha kun ham keldi. O, Chetla, братишка, bugun qanaqa kun? Juma. Tentak, bugun 20-kun. Bugun испытание kuni. Xullas, hammani chaqir. Voy, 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 bizga kapitanlar kerak. Mostga kelaversin. Oshna bo'pti. Mayli qizaloq, ko'rishamiz. Nima bo'lsa ham men yutishim kerak, tushunyapsizlarmi? Xo'p, ular kelishyapti. Men ular bilan bir-birlar bilan gaplashishga yo'l qo'yaman. Faqat chiziqda o'tmasligi kerak. Agar chiziqdan o'tsa, ular puldan yutqazadi. Do'stim, gulobga gulni qo'yamiz mana yoqqa. Bu chegara do'stim. Bir-birlaring bilan gaplashinglarchi. Salom, salom. Komandada necha kishi qolganini aytsang, 50 ming dollar beraman. Aytib o'pman. Aytmayman nima edi? O, aytish kerak. Aytmayman. Aytish kerak edi, 50 ming dollar olarding. Xo'p, senga 33 kun muhlat tugashiga. Sengami? Senga jonim, Братан, yomon chiroyli ko'rinar ekan. Ichi to'la zahar ekan lekin. Брат, sizga ishonuvdim. Chilparchin qilmang hamma yoqda. Yomg'ir ham yog'averib jala qivordi. Shuning uchun sizlarga palatka berishga qaror qildim. Bir kirib ko'rmaysizlarmi qanaqa ekan? Oh, voh! Buni qaranglar. Yomg'ir o'tmaydi bundan. Va shu zo'r-ku, o'zi sezon boshlanadi. Qara qanday chiroyli. Yaxshi. Voy, mazza. O, bolalar buni ololmaydi, albatta. Siz olishingiz mumkin. Voy, jala yomon ekan. Ketdik. Xullas, palatkani olish uchun nimalar qilish kerak? Hozir aytaman. Chodir bizniki, ukajon. U mana yerda turishi kerak. Chodirda yutishing uchun o'zing chiqishing kerak. Mana senga shart. Wow. Men bugun yolg'iz qolamanmi? Yo'q, bunisi ketmaydi. Xo'sh, qizlardan boshlaymiz. Sen palatkani olishni xohlaysanmi? Oma, iltimos, kerak emas, lekin sen chiqishing kerak. O'zingda komandang uchun palatka olishni xohlaysanmi? Xo'p, men olaman. Wow, tabriklayman. Oh, bu narsa kerak emas edi. Nima kerak edi uni olib? Xo'p, endi sen o'zingni komandang uchun palatka olishni xohlaysanmi? Uzr, chodirni. Xo'p, ko'ramiz hozir nima qilar ekan. Qani boshla. Nima? Olasanmi? Nahotki? Yo'q, bu olgani yo'q. Jamoa bilan qolaman. Xo'p, senga rahmat. Qani ketdik. Oh, yo'q, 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 yo'q. Bu kerak emas edi. Chunki men yolg'iz qoldim. Endi har doim yolg'iz qolaman. Eh, oshna, g'irt, o'shamisan? Nimaga olmading? Endi men yomg'irda qolib ketaman-ku. To'xta, TJ qani? Wow, u josuslik qilmoqdami? Шпион ey. To'xta, to'xta, to'xta. Men bilgandim ularning komandasidan bir kishi qolganini. Tushundingmi? Ularning komandasidan bir kishi qolgan. Biz yutishimiz kerak. Hozir buni borib chaqimchilayman. Ketdim. Ey jigar, jigar. Ulardan bir kishi qolgan. Nima? Men borib ko'rdim. Ulardan atiga bir kishi qolgan, tushunyapsanmi? Xo'p, nima qilibdi? Ularda yashash joyi bor, yeyishga ovqati bor. Endichi, sen o'yla, ulardan bir kishi qolgan. Sen meni chodirga almasharmiding? A? Almasharmiding? Albatta. Ah, kunlar o'tib, ertasi kun ham keldi. Men hayronman. TJ nimaga palatkani olmadi? Yashash uchun bu narsa kerak-ku, to'g'rimi? Mayli, bizda ovqat bor, yegulik bor, lekin yashash ham kerak-ku. Bunday joyda o'lib ketishimiz ham mumkin. Xo'p, bu paytda Fedra nima qilyapti? Fedra o'ziga 3 soat, 4 soat deganda chodirni qurib bo'ldi. Mana qarang qanday chiroyli. Bu yerda qizlar degan yozuv. Ko'ryapsanmi? Kim yutishi aniq. Men narsalarimni joylashtiraman. Mana bu yerga. Xo'p, qaranglar qanday chiroyli joy bo'ldi. Endi bu yerda yashash oson. A bolalarchi? Bolalar hali ham o'sha ishda o'ylab siqilib yotibdi. Nimaga yarimli yutish kerak-ku? Mayli, unda chodir bor, lekin biz ikki kishimiz. Keyingi challenge'da u chiqishiga to'g'ri keladi, tushunyapsizlarmi? U chiqadi. Sizlarga aytsam, bu juda ham katta xato bo'ldi. Chunki mening bir o'zim qanday qilib bu oshiqlarga dosh berishim mumkin? Biz ahmoqlarni yaxshi ko'ramiz. Mana biz ovga chiqdik. Wow, oshni yorib tashlaymiz. Ular nima topishdi deb o'ylaysizlar? Albatta toshbaqa. Toshbaqani qaranglar, yeb tayinlayman hozir. Qizlar, siz menga juda ham qiyin bo'lmoqda. Ular borligida men o'zimni yolg'iz his qilmagandim. Hozir esa ular yo'q. O'sha payt ularning "Qani 5 ta tasha" degan gapini juda ham sog'inyapman. 5 ta tasha. 5 ta tasha. Men o'ylashimcha u juda ham qiynalyapti, chunki uning bir o'zi qoldi. Lekin bu yerda u qiynalayotgan payt bolalar bu tarafda jinnilikni boshlab yuborishdi. Oshna, buni qara, qoch. Ey, bu ilon-ku, qo'yib yubor uni. Uni uzunligini qara. Oshna yesakchi? Yo'q, jinni bo'ldingmi? Yeymiz oshni. Xo'p, kunlar o'tib boryapti. Men вообще challenge'ga tayyor bo'lyapman. Yutishimiz aniq, do'stlar. Shuning uchun bir narsa o'ylab topish kerak. Rostdan ham ular bu narsaga jiddiy qarashyapti. Xo'p, endi 30-kun ham keldi. Sen kapitanmisan? Albatta, boshqa kishi yo'q-ku. Demak, sen kapitansan. Ketdik. O'tgan safar sen kapitan eding. Xo'p, endi sen kapitanmisan? Albatta, oshna, menmi? Xo'p, qani ketdik olg'a. Xo'p, ular ana kelishdi. Sizlar yana shu yerdasizlar. Men seni ko'raman deb umid qilmagandim ekan. Wow! Jongina, meni ko'rasan hali. Xo'p, sizlarga yangi challenge. Bu yerda sizlarning qarindoshlaringni chaqirib qo'ydim, oila a'zolaringni ham. Xo'p, xohlasang sen ko'rishing mumkin, yo xohlasang sen. Xullas, sizlardan bir kishi oilasini ko'rishi mumkin. Kimligini o'zlaring topinglar. Meni bolam bor. Men uni ko'rishni xohlayapman. Iltimos. Xo'p, oshna, endi senchi? Lager tanlaysanmi yoki oilangni ko'rishdimi? Xo'sh, tanla. Oshna, lagerda ol. Meni ham bolalarim bor. Men bolalarimni tanlayman. Ularni ko'rishni xohlayapman. Xo'p, ularni olib kelinglar. Qani? Ular kelishdi. Ko'rishlaring mumkin. O dugu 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 dugu. Oy, bolajonim, onajonim, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Voy, meni bolalarim. Muah, muah, muah. Onajon, sizni yaxshi ko'raman, men ham. Voy, qani takrorla, mister. Mister, Beast, Beast, challenge, challenge. Ana shunday o'g'lim, ana shunday opa. O, man jigarlarim. Xullas, Mening oilamni yaxshi ko'raman, o'g'limni, onamni. Men esa oilamni yaxshi ko'raman. Menga похуй, вообще, tushunasizlar, men oilamni birinchi o'ringa qo'yaman. Ana shunday, do'stlar. 10 kun kutamiz yana keyingi challenge uchun. Men juda xafaman. Men bugun ertalab yaxshi turganim yo'q. Meni oilamni sog'inyapman. Bolamni va qolganlarni ham. Ular kelishdi, lekin men uyga ketishni xohlayapman. Hammasini tashlab. Nima? Seni oilangni tanlading. Men oilamni birinchi o'ringa qo'yaman. Tushunyapsanmi? Menga hech qanday og'ayni, lager kerak emas. Oilam mening uchun birinchi o'rinda. Biz qolgan narsani o'zimiz ovlab yeymiz. Xuddi yashashdek. Выживание qilish kerak, do'stlar. Do'stlik ikkinchi o'ringa turadi. Hozircha yashash muhim. Sizga aytsam, yolg'iz yashashni ham foydalari bor. Men buni to'plab keldim, qaranglar. Bu yerda men buni mazza qilib yeyman. Bu aniq aytaman, bu narsa bolalarda yo'q. Ha, bolalar esa o'zicha xursand, lekin ularda bir narsa kutmoqda: kechqurungi mehmon. Ey, ey, jim, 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 jim. Bu yerda kimdir bor. Kimdir yuribdi. Nima qilyapsan? Jim deyapman, kimdir bor. Uxlashga qo'yasanmi? Jim, ey. Tss. Bu yerda aniq kimdir yuribdi. Oldimizda kimdir yuribdi. Men juda ham qo'rqyapman-ku. Xo'p, ular ertasi kuni buni tekshirmoqchi bo'lishdi. Oshna, buni ko'ryapsanmi? Bu haqiqiy ayiqni izi-ku. To'g'ri aytishdi. Ayiq bizning kameralarga tushib qoldi. U chodirning yonginasidan o'tib ketgan. Любой odam qo'rqardi bu narsadan. Ayiq qanday kelib bu yerga kelib qoldi, ha? Qaranglar. Bu oilasini tanlagandi va chiqishni xohlamagandi. Endi esa bu narsani o'ylab ko'rmoqchi. Men oilamni tanlagandim. Lekin ayiq shuni uqtirmoqchi bo'lyapti. Oila muhim emas, yashash muhimligini. Men DJman. Oshna, bu yoqqa gaplashib olaylik. Ovqat ko'p. Yashash ham zo'r, lekin men ketaman. Men ketmoqchiman va senga ishonaman yutishingga. Oshna, menga ishonyapti. Nimaga? Men yutishim aniq emas-ku, to'g'rimi? Oshna, men senga. Nima u? Nima shitirlayapti? Ana ratsiyani menga ber. Men ketaman. Ber dedim. O, alo, Mr. Huyter. Men ketmoqchiman. Xo'p, hozir boryapman. Men bilan oshnalar ham bor. Logan Paul va KSI, KC. Voy oshna, bu yer dahshat-u, ha? Qaranglar, atrofda. Bu yerga yashashni orzu qilardim, to'g'ri. Va! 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 Nima? Ari ekan. Ey o'le. Keldik, oshna. Sen ketmoqchisanmi? Aniqmi? Ha, ovqat ko'p, oshna. Ovqat yetadimi, bir ko'raylikchi. Yuringlar, ko'rsataman. Mana bu ovqatlarni ko'ryapsanmi? Bu senga yetadi o'ylaysanmi? Albatta, bu menga 60 kunga va yana 3 ta challenge'ga yetadi. A, qizlarda bor deb o'ylaysanmi? Yo'q, ularda yana bir 5 kunlik ovqat bor. U 13 kundan beri bir o'zi o'tiribdi va men buni endi boshladim. Xayr, oshna. Men yolg'izman. Ular yolg'iz yashashni boshladi. Xo'sh, qanday ketadi deb o'ylaysiz? Albatta, ular bir o'zi yashash davom etmoqda. Mana bu akamiz o'zi ovlab, baliq ovlab yeyapti. Mana bu opamiz esa u hayvonlarni boqish bilan ovora. Mana buni ko'ryapsanmi, prinsessa? Xo'p, ular yashash uchun kurashmoqda. Endi keyingi challenge o'tamiz. Oho, ularni kelishini qarang. Yorib qo'ygandek. Xo'p, yangi challenge tayyormisizlar? Ha, oshna, men qara seni. Sen o'zi yolg'izsan, yana meni yutmoqchi bo'lyapsanmi? Ha? Menga 80 kunga yetadigan ovqatim bu. Meni lagerim ham чёткий. Borsang, kayf qilib yuborasan. Men hech balo qilib ishlar qilyapman. Zerikdim. Men hali bu yerdan chiqmayman. Hali ko'p qolaman bu yerda. Sen hazillashyapsanmi? Yo'q, hazillashganim yo'q. Sen hali bu yerda 20-30 kun qolishni o'ylayapsanmi? A, bolangchi, Lincolnchi? Bolammi? Meni bolam bilan qo'rqitma. Bolam senga o'yinchoq emas. Men bolangni avtomat qilib ishlatyapman, tushunyapsanmi? U asabiylashyapti. A, ko'ryapsanmi? Men yutaman bu narsani, tushunyapsanmi? Sen yutqazasan. Xo'p, challenge o'tamiz, do'stlar. Challenge mana bunday. Sizlarga 4 ta narsa beraman. Masalan, pichoq. Sen pichoqni olishni yozding. A, u ham bu narsani yozdi. Agar ikkalang bir xil narsa yozsang, ikkalang ham pichoq ola olmaysan. Xo'p, birinchi predmetni olib kelinglar. Qani, bu qarmoq bilan nimadir ovlash uchun nimadir. Xo'p. Qani, yozinglarchi? Oho, juda ham asabiylashyapti. Hech kim yutgani yo'q. Keyingi narsani olib kelinglar. Bu Dude Wipes. Onasini emgan bu Dude Wipes nimaligini qiziqyapsizlarmi? Bu nam salfetka. Nam salfetka, tushunyapsanmi? Voy, shu zo'r ekan u. Xuddi shunday. Bu salfetkani zo'r tarafi, u bilan hatto ko'tingizni artishingiz mumkin. O, sen. Hop. Kim Dude Wipes oladi? Qani? Bu Dude Wipesni tanlabdi. A, buchi? Hech qanaqa. Bu sen Dude Wipes yutib olding, ma. O, yaxshi, Dude Wipes meniki. Uchinchi narsani olib kelinglar. Bu ham Dude Wipes. A, chunki sponsor. Xo'p, senga Dude Wipes yoqyaptimi? Albatta, zo'r. Xo'p, yozinglarchi, kim xohlaydi Dude Wipes? O, yozmadi. Seniki. Dude Wipes shunaqa zo'r narsaki, uni ko'tingizni artishingiz mumkin. Xullas, elementi uchun hammaga rahmat. Videomiz davom etadi. Oshnalar, Dude Wipesni olinglar, zo'r narsa ekan. Qani ketdi? Ular Dude Wipes bilan qo'ltig'im tayni, soqolini, oyog'ini artdi. Xullas, boshqa nima aytishdi, endi yo'g'ini aytmayman. Esinglarda bo'lsa, u menga aytdi, senda qancha ovqat bor, senga yetadimi? Mening javobim, sen chiqquningcha mening ovqatim o'zimga yetadi. Tushunyapsanmi? Mening ovqatim ko'p, tashvish qilma. Xo'p, bu payt churbaqa bolamiz yutish uchun amin bo'lmoqda. Men bu challenge'da aniq yutaman, do'stlar. Tushunyapsizlarmi? Menga yolg'izlik yoqadi. Men bir o'zim bu joylarda qiroliga aylanaman. Xullas, sizlarga aytib o'tsam, shart bunday edi. Agar 5 kishidan 1 kishi qolib o'sha odam yutsa, uning puli har bir a'zoga beriladi. Unutmanglar bu narsani. 50-kun men uchun yangi kun hisoblanadi. Men challenge'da yutaman, do'stlar. Ishoninglar menga. Men ketdim. Xayr hammaga. Xo'p, 50-kuni ular tayyor bo'lib mening oldimga kelishyapti. Xo'p, bu yoqqa kelinglar. Bu yerga kelinglar. Mana yoqqa kelinglar. Salom, qandaysizlar? Men bu yerda yo'qman, chunki men boshqa yerda syomkada yuribman. Ha, syomka qanday bo'lyapti? Onasini o'zi. Ha, yaxshi. Xo'p. Mayli. Xullas, bugun sizlarga syurpriz bor. Korobkada nima yozilgan? Mother supliosi. Xo'p, sizlarga men Feastables beraman. Chunki bugun 50-kun bayram. Feastables yeb ko'ringlar. Wow, вообще zo'r-ku, Feastables. Chunki men sizlarga katta paketlik Feastables beryapman. Bu juda ham zo'r. Вообще zo'r-ku, oshna. A, bo'ldi, endi ketaveringlar. Challenge tugadi. Nima, rostdan? Challenge tugadimi? Ha, bo'ldi. Ketishlar mumkin. Mayli, rahmat. Xo'p, chenta ular ketishyaptimi? Ha, ketishyapti. Men aytgan ishni qildingmi? Ha, yashirib qo'ydim ularni ichiga. Xo'p, biz shokoladlarning ichiga bir narsani yashirdik. Uning ichida yozuv bor. Bu yerga kelib ovqat olib ketishing mumkin. Kim birinchi o'shani topsa, u kelib ovqat olib keladi. Uni qo'ydingmi? Qo'ydim. Mayli, Chandler. Bo'pti, men ishimga ketdim. Xayr. Seni yaxshi ko'raman, Mr. Beast. Ey, sen ham ayt buni. Ayt. Ketib qoldi. Yaramas. Men bugun Feastables oldim. Bu juda ham shirin ekan. Buni qaranglar, yeb-yeb to'ymaysan ha. Shakarmisan, shakar. Подход da ham yordammi, do'stlar? Albatta. Oy, men Feastables yeyapman. Yana bittasini ochdim. Bu juda ham zo'r. Menga yoqdi. Xo'p, men Feastables yeb bo'ldim va endi uxlayman. Вообще zo'r shokolad ekan. Вообще, вообще. Xo'p, 50-kuni ular ham yana bilmay 51-kunni ham qarshi olmoqda. Feastablesni yashirgan narsamni hali beri topgani yo'q. Men bu shokoladni tejashim kerak, chunki bu narsa juda ham zo'r shokolad, tushunyapsizlarmi? Men endi faqat mayda-mayda bo'lakchalar yeyman. U hali beri men yashirgan Feastablesdagi narsani topgani yo'q. Oradan 3 kun o'tdi. Endi topar? Voy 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 voy, men ichida nima topdim, buni ko'ringlar. Agar sen bu narsani yo'qotgan bo'lsang, sen g'irt o'shasan. Bor, mostda ovqat yashirganman, top uni. Mostda ovqat bor. 3 kunlik ketdim. Ha, ovqat, ovqat qani? Ko'rinmayapti. Balki uni olib ketishgandir. Mening победа m qanisan? Ovqat yo'q. Uni olib ketishibdi. Ha ha ha. Qiz bola sendan ustun chiqdi. Loh. Hozir biz 4 kun ortga qaytamiz. Voy, nima bu? Most oldiga bor. Hop, qani ketdik. Voy, bu yerda ovqat bor ekan. Hop, ovqat bilan qaytyapman. Qanday zo'r. Voh, men qanchalik lohman. Ovqatimni olib ketibdi. Men xafaman. Ha, juda xafaman, chunki ovqatsiz qoldim. Sizlarga aytsam, bir narsa juda qiziq. U shuncha harakat qilmoqda, lekin pulsiz qaytsa-chi? Men yashash uchun harakat qilmoqdaman. Qaranglar, Menda ovqatlar bor, suv bor, olov bor muhimi. Yana nima kerak? To'g'rimi, do'stlar? Yashash uchun kurash. Ertaga challenge. Men esa yolg'izlikdan charchadim. Juda. Bugun soat 9:59. Xullas, mani ovqatim juda kam qoldi. Juda kam, вообще charchayapman. Lekin ertaga challenge-ku. Bugun challenge kuni. Ular kelishini qarang, qanday chiroyli. Sizlar 40-kuni, 50-kuni, 63 kuni ham shu yerdansizlar. Yo'q, ey. Hey, yaxshimisa? Sir, o'zingcha shokolad qanday ekan? Ovqat borligini bilmasdim ekan. Men bildim, ulab ketdim. Ha, rahmat. Xo'p, challenge o'taylik, o'l aqllar. Challenge juda oddiy. Xo'sh, sen agar nimadir yozsang va u unga rozi bo'lsa, sen shu narsani olasan. Ha, boshqachasi, sen bir narsa yozasan va u shunga rozi bo'lsa, uni sen uni olib ketasan. Shart juda oddiy. Qani, bir-biringga xalaqit bermachi. Xo'p, ular yozishyapti. Yozishni xohlaysanmi? Albatta. Yozishni xohlaysanmi? Albatta. Xo'p, yozinglar, ko'rsatinglar bir-birlaringga nima ekan u. Xo'p, ko'rsatinglar, nima ekan u? O, sen nima, rasm chizmoqchimisan? Ha, senda nima ekan? Oshpazlikka ishlatiladigan narsalar va ovqatlar. Xo'p, Sen xohlaysanmi u rasm chizish uchun oladigan narsalarni? Albatta. Voy yoqimli ey. Voy yoqimli ey. Xo'p, sen xohlaysanmi u oshpazlik uchun ishlatadigan narsalarni? Hatto ovqat ham so'rayapti. Menda ovqat kam qoldi. Men aytmoqchimanki, men Yo'q, xohlamayman. U olmasin. Va, bu nima bo'ldi, бля? Xo'p, endi ketishing mumkin. Challenge tugadi. Bir bilan bir xayrli ishlar. 70-kunga ko'rishamiz. 70-kunga ko'rishamiz. Xayr. Xayr. Yaxshi qo'l. Men физически qiynalyapman. Ashe. Uyimni sog'indim. Voy, ideya o'xshamadi, churbon блядь. Mana yerda pichoq bo'lishi kerak edi. Oshnalarim qani meni? Qaytaringlar uni, бля. Uyga ketgim kelyapti. Bu yerda дохуя vaqt qoldi. Qachon ketaman? Men qo'ng'iroq eshitdim. Bu yerdan kimdir chiqmoqchi ekan va mashina ham tayyor turibdi. Xo'p, ishtirokchilar, hammalaring kelinglarchi. Hozir bittalaringdan komandadan bir kishi chiqadi va hamma pulni yutqazasizlar. Kim deb o'ylaysizlar? Erkaklar jamoasidan, ayollar jamoasidan. Va buni hozir men ko'rsataman. Mashina och, jigar. Xo'p, erkaklar jamoasi yutqazdi, qizlar yutdi. Voy, dugonajim. Jigarlar, xafa bo'lmanglar. Har biringga 10 ming dollardan berib chiqaman. U jigar. Xo'p, Feya yutganini hali beri bilmaydi. Biz unga syurpriz qilamiz, qizlarni olib boramiz. Farida opa, o Farida opa, shu yerdamisiz? Ha, shu yerdaman. Men sumka topib oldim. Siznikimi? Bo'lishi mumkin. Siz 500 ming dollar yutib oldingiz. Sen yutishingga ishonmagandik. Men yutdim. Men sizlarda ishlashayni qozondim. Rahmat senga, Farida opa, rahmat senga. Bolalar, keyingi safar 500 ming dollar yutasizlar deb umiddaman. Obuna bo'l do'stim. Yaqinda 100 mingta bo'lamiz.